Nexia baribir olib qo'yadi-yu. Akalar, juda ham ko'pchilik so'radi. Nexia bilan Gentrani ikkala tarafga tortsak, qaysi biri tortib ketadi? Foydasi yo'q, Nexiachi olib kelib, bu yog'ini o'zingga qo'yib berasizlar. Ha, aytgancha, o'rtoqlar, Nexia 1.6, Gentra esa 1.5. Ko'ramizmi? Arqon yirtilib ketmasligi uchun ikki qavat qildik. Nexia ham, Gentra ham tayyor. Sizlar tayyormisizlar? 1 2 3. Birinchisi bo'lmadi. Ikkinchi raund. Endi nima ham deymiz? Gentra vazni bo'yicha og'irroqligi uchun yutdi. O'zi bu yutish kerak edi. Menimcha kapotingizda baba nimadir bor-u. Fikringlarni kommentariyada kutamiz.